Assalomu alaykum. Mana yangi polirovka keramika filialimizdan olib qolgan qora zentramizni ishini tugatib, xudo xolasa egalariga topshirishga tayyormiz. Biz bu mashinaga Germaniyada ishlab chiqarilgan Koch firmasini 3 etapli polirovkasini qilganmiz. Bu mashina 3 marta polirovka bo'lgan, 3tasiga ham alohida-alohida pasta, alohida-alohida apparatlar ishlagan. Oldingi holatiga e'tibor bergan bo'lsangiz, mashinada juda chiziqlar ko'pida, laklar qirilgan. Biz bu mashinaga umuman jilvir ishlatmasdan, lakni o'zini qizdirib, o'sha ma'lum bir miqdorda eritish orqali o'sha chiziqlarni to'ldirib chiqdi. Bu mashinaga umuman jilvir ishlatilmagan, xudo xolasa boshqa mashinalarga ham biz umuman jilvir, shukrki, umuman ishlatmaymiz. Bu natijalarga mana mashina rasmidagi apparat orqali, lakni qizdirish orqali, polirovka apparatlari orqali erishiladi. Mana mashinani polirovkadan keyingi holatini ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa effekti idealli. Bu mashina qo'shimchasiga himchistka, motor moyka o'shnaqa bo'lgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xolasa filiallarimiz hammasi ishlab turibdi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.